Azizler, benim yurtum telekanalıda Omon Omon dasturunu tomosha qilyapsiz. Biz barchangizga a'lo kayfiyat hamroh bo'lishini tilab qolamiz. Endi Anvar, yuqorida juda bir jar solib bong urib mehmonlarni taklif qildim dedingiz. To'g'ridir. Chaqiring navbatdagi mehmonimizni. Albatta, navbatdagi mehmonimiz yosh bo'lishiga qaramasdan san'atga kirib kelganiga uncha ko'p vaqt bo'lmasa-da, lekin bitta qo'shiq bilan qarang qanday omad. Bu ham bir baxtda, bitta qo'shiq bilan ham tilga, ham dilga kirib oladigan ajoyib xonanda do'stimiz. Kelajagi porloq degim keladi va shunday bo'lsin ham. Umidli, umidli xonanda G'aybulla Tursunov. Kutib olamiz. Bavlarni kutib olamiz. Xush kelibsiz. G'aybulla do'stim, mana yana bir iqtidorli sozandamiz Buzurubjon, mana kamiz kelganlar. Erta tongdan sizlarni ko'rib turganimizdan juda xursandmiz va yoshlar ertalab turishi juda qiyinda. Yo'q, lekin bular yoshlardan o'sha yoshlardan ajralib turishar ekan. Ha, yashin. Mas'uliyatni his qiladigan yoshlar ekan bular. Yashin, yashin. Kun xayrli bo'lsin. Rahmat. Omon-omon dasturda xush ko'rdik. Rahmat. O'zingizni qo'shiqlaringizni eshitib yurgandik va nihoyat didor ko'rishdik. Anvar, sababchi bo'ldingiz. Albatta, bugun yaxshi suhbat bo'lishi kerak do'stim, chunki samimiy insonlar bugun qadam ranjida qilishdi. Endi G'aybulla barcha ijodkorga birdek berilishi mumkin bo'lgan va hech ham eskirmaydigan savol bilan suhbatni boshlasak-da, ijodda nima yangiliklar? Ijodda yangiliklar bo'yapti. Hozir ota-ona haqida ashulalar yozamiz. Xudo xolasa yaqin kunlarda taqdim etamiz. Undan tashqari yana bir narsalar bilan ijtimoiy tarmoqlarda ko'raman-da sizni. Ko'p band bo'lasiz. Ko'p xizmatlardamiz hozir. Oilada talab bo'lyapti-da? Talab bor. Shunga xizmatlardamiz hozir. Yo'q, men to'g'risi kutmagan edim bunchalik bo'lib ketishini ashulalarni. Biz tavakkal qildik, ya'ni bu ashulalar bizdan oldin ham ijro etilgan. Keyin o'zimiz ijro etdik, qarasak shunaqa yaxshi rezultat. Bu qo'shiq sizga ko'proq tushdi-da. Ham ijroga, bilmadim endi, bu ham omad. Yurak qo'shilgan, dard qo'shilgan. Dard qo'shilgan, tomirlar chiqib aytishadi. So'z bir. Men shu mashinada eshitaman-da shuni. Rahmim kelib ketadi xohlagan. Xonaqo so'rab qo'ymadingizmi o'shanaqa paytda? Men telefon qiladigan bo'laman. Yashang. Oilada san'atkorlar bormi? Oilada san'atkorlar yo'q. Bitta o'zimman. Adam yoshligimdan shu qiziqqanimni sezib, muzikaning shkoladan u yoqqa bu yoqqa olib o'zlar o'qitganlar. Chunki o'zlar qiziqqanlar juda ham. Yoshliklarida shu rubob chalganlarida dodam kelib rubob bilan sindirib tashlaganlar, yana sotib olib, yana rubob sindirib, mana shunaqa qilib oxiri meni o'zimni muzikant qildilar. Demak, otangizda armon bo'lgan va mana shu armonlarni siz orqali ushaltirdilar. Inshaalloh. Endi bolalikda kimlarning qo'shig'ini ko'proq eshitardingiz? Bolalikda Muhriddin Xoliqov ustoz san'atkorimiz o'shalarni qo'shiqlarini eshitib otda bo'lganman. Yulduz Usmonovani eshitardim. Sherali Jo'rayev ashulalarini eshitganmiz o'sha yoshligimda. Endi chet san'atkorlaridan Steve Wonderlarni eshitganmiz, Bubble'larni eshitganmiz. Ko'p farzandlar bor-a? Albatta. Hurmatli qizlar, G'aybulla uylanganlar. Muxlislarini hozir kamaytirib. E'tiborga olib qo'yasiz. Haqiqiy muxlisga farqi yo'q. Muxlislik qilaveradi u. Haqiqiy muxlis mana, haqiqiy muxlislar men uylanganmanmi yoki yo'q bilishmaydi ular. Uylangan. Aytmoqchi bo'lganim. Qaysi farzandingiz bor-a? Ma'lumotlarga qaraganda. O'sha farzandlaringizni kelajakda qaysi san'atkorlarning qo'shiqlarini eshitishni xohlardingiz? Eshitib katta bo'lishlarini. Shu eski qo'shiqlardan eshitib katta bo'lsam, o'zimiz milliy qo'shiqlarni, endi hozirgi ashulalarni eshitib katta bo'yotgan bolalarni men ko'ryapman. Bilmayman, jamchalik emas-da, chunki ma'naviyatga tortadigan baribir ozgina so'zlar bo'lish kerak, ozgina tortadigan yo'l bo'lish kerak. Madaniyat odamida qanaqadir insonlarni yaxshi tarafga tortadigan qo'shiqlarida, misol uchun aktyor bo'lsa, jamiki shu madaniyat sohasida ishlaydigan odamlar hammasi bu madaniyatni o'rgatadigan odamlarda hisoblanadi. O'rnak bo'ladi. O'rnak bo'lish kerak-da. Siz o'zingizni shu yo'ldaman deb hisoblaysizmi? Shu yo'lga kirmoqchiman. Endi men sekin-sekin mana shunaqa qo'shiqlarni ko'paytirib, men iloji boricha to'y uchun ashula qilgim kelmayapti, men xalq uchun, ya'ni qanchadir miqdorda balki bittadir, balki ikkitadir shu muxlis orttirib, o'sha odamni o'zim bilan, ya'ni o'sha to'g'ri yo'lga yetaklasam shu menga katta baxt. Shart emas bu, hamma kelishi. Yaxshi fikr bo'ldi. Kayfiyatni ko'taramiz va hozir kelinglar, nima deydi?
tuyg'ularga berilib qo'ymaylik. Kayfiyatni ko'tarish uchun bir o'yin o'tkazamiz. Siz qo'shiqlaringiz bilan Anvar Azimovni juda ham qiynayapsiz-da endi. Qaysidir ma'noda. Bugun Anvar ahd qildirar, men ham bir g'aybullarni qiynaydim. Tomirlarimni bir savol beradi. Xo'p. O'zingiz hozir xohlagan bir qo'shiqdan ijro etasizlar, men buzruq jo'rnavoz bo'lib turasiz. Jo'rnavoz bo'lib turasiz. O'sha jarayonda qo'shiq ketayotgan jarayonda biz bitta predmet nomi deymizmi? Söz taşıp duramız, şu enge... Şu anı koşup getirdiniz, uşa koşukka. Koşup. Ha, böyle. İcra açıyız kere böyle. Çınar ne? Çay konanı koçeler tar iken tar koçede sulu kızlar var iken Apilsin. Memel degen yigitlerinin zorları Apilsinli Yaşay. Ay memel degen yigitlerinin zorları Poyist. Poyistle yürüyüşke yüde zor iken Yaşay. Kerem. Çayxana de Kerem bor iken Çayxana bir dar çayxana Kartoşke. Kartoşke. Canım kartoşke. Ayladı kumar kartoşka Çay konanı çaylarını iç geldi Kompüter Kompüterini kılançlarını bas geldi Yüreği de derdi gitar yiğitliğin Bir aşka Kuzu sevgin bir aşka neyi geldi Kalış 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 Tariye gitmeyin Kaleş ha Ay Ozu sevgen kaleşini Giygenden Aman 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 Güde hem zor iken Ertelep Del keyfiyet zor Aman aman Güzel fırsatı Dulları Bir dar köy kona Yeşe Qoyil bo'ldi bu. Qoyil, qoyil. Xushyorsiz, xushyorsiz. E, qoyil. Xushyorsiz. So'z boyligi bor. Improvizatsiya kuchli. Zo'r, zo'r, zo'r. Qoyil. Xo'sh, kayfiyatlar yaxshi. Ko'nglingiz to'ldimi? Albatta, albatta. Shartni zo'r bajardingiz. O'zim yaxshi ko'rgan ovoz sohibi shu yerda mana do'stimiz. Bir bo'ldi. Qolish siz shu yerdasiz. Voy, rahmat. San'at shu yerda, san'at. Qo'shimchasida bo'lsa ham. Endi G'aybulla, har bir ijodkor shou biznes, ya'ni san'at olamiga yaxshi niyat bilan kirib kelar ekan, oldiga avvalo eng katta maqsadni qo'yadi. Aniq maqsadni qo'yadi. Sizdagi ana o'sha maqsad nima? Maqsad shu boy aytganimdek yaxshi qo'shiqlar yaratish, yaxshi qo'shiqlar ijro etish, yaxshi konsertlar berish. Yaxshi to'yda yurish emas, yaxshi konsert berish. Shu xalqni nima desa bo'ladi, shu hayotidagi bir soatlikmi, bir minutlikmi, uch minutlikmi vaqtini yaxshi o'tkazib berishga harakat qilish mening maqsad. Kelajakda shu yaxshi albomlar yaratish, xudo xolasa shu niyatlarim. Siz sözge itibarlı iken size çok güzel. Elbette. Sözge şiirini koşukamaz iken size. Lekin sizin saftaşlarınız, dostlarınız buna kıymazdı. Hakan da şiirini onlar koşuk kılıp, küyge sağlıp, şok kılıp icra etçiler mümkün. Şimdi... Bugün münasebetiniz kanaka. Benimki koşuk hüylaştan aldım, sözge itibar verip. Şu sözü de, özü de bugün mü şu vakıya? Özü de şu narsalar otken mi? Şunu yani bir karış geliydi çünkü... İcra qotganda o'sha narsani o'ylaydi. Yolg'on narsani o'ylasa baribir soxta bo'lib chiqaveradi. O'zini o'ylagan narsasi, ya'ni o'zida o'tgan narsalarni o'sha she'rda bo'lsa, shoir she'rida bo'lsa, u rostakasim qo'shib bo'lib chiqadi-da, ishonarliroq bo'lib chiqadi. Har xil bo'lar bo'lmas so'zlar bilan etilursa, bo'laveradi. Usulga tushsa bo'ldi, musiqaga tushsa bo'ldi, deb. Ritmiga tushsa bo'ldi, bo'linsa bo'ldi, taktiga bo'linsa bo'ldi deb aytishuradi, ya'ni bir odamlar o'ynasa bo'ldi degan narsa bor-da. Konsertlarni ko'paytirish kerak deb o'ylayman. Konsert, har xil konkurslarni ko'paytirsa, shunda rivojlanardi-da. Agar bizning san'atimiz to'yga emas, konsertga qurilganida boshqacha bo'lardi. Ha, o'sha albomidan foydalansa odamlar, sochini chet ellarda kichkin san'atkor bir to'yga borib
yürümedi. Hay böyle bana bugün az mı kop mu? Muhlisler İngiliz kopya yaptı. Artı bari yaptı. Elbette konarlı, her bir icatkar. Şüphesiz, şimdi niyet bilen kiralı. Kimdir koşumu eşitsin, kimdir korsatabımızı korsun diye. Doğru. Niyet bilen kiralımız. Elbette, elbette. Özümüzü kasbımızdan vaxt topish bizim en katta oliy saodat niyatimiz, maqsadimiz. Uydagilar, yaqinlar, umuman. Ayolingiz rashq qilmayaptimi haligi muxlislarda? Rashq qiladi. Uylanmasimdan oldin boshlagan rashq. Instagramingizni kuzatadimi yo'qmi? To'g'risini ayting. Kuzatadi. Ochib, ha? Kuzatadi, albatta. Oilaviy bu sir emas menimcha. Buni hammada bo'ladi bu narsa. Menimcha bir men eshitmaganman Instagramini. Bermiydigan bari. Bermiysiz. Yo'q, umuman. Baribir ko'rib olarlar-da. Yo'q, yo'q, yo'q. Chunki do'stlarning orasida bor. Yo, berishda emas, gap prosta ishonchda, ishonch bo'lish kerak birinchi o'chirda. Endi bo'lgan bizani mana uyimga, misol uchun eshigim tagigacha kelib, har xil qiluvlar qilgan qizlar bo'lgan. Paytim o'shaning uchun. Ha, qiluvlar qilishgan ham. Qayerda? Ashaddiy muxlislar ekan-da. Shunga bir kimga bermaymiz deb? Shunga bir tekshiruv bo'ladi. Tekshiruv qanaqa endi bir o'zi uchun, o'zini ko'ngli uchun, ko'ngli uchun tekshiradi. Baribir hech narsa topa olmaydi. Qo'rqib tashlaganman. Men chunki internetligi juda ham kam kiraman. Kam kirar ekansiz, to'g'ri. Men juda kam kiraman. To'g'ri, hozirgi zamon misol uchun internet bilan bo'lishi mumkin, lekin men ko'proq ijod qilishim kerak. Bu internetga kirgandan keyin kimgadir gap gapirgisi keladi, chunki internetda ko'rayotgan narsalarimiz juda ham bir to'g'ri kelmaydigan, madaniyatga to'g'ri kelmaydigan bir madaniyat emas, obshiy insongarchiligi umuman to'g'ri kelmaydigan gap so'zlar bo'yapti. Har xil shoir, har xil aktyor, aktrisa, piarlar. Piar, faqat piar uchun bo'lib qoldi. Shu narsalarni men iltimos qilgan bo'lardim madaniyat xodimlaridan. Tarmoqlardan shu narsalarni yo'qotishligini, umuman yo'qotishlarini. Qancha bunaqa narsalar ko'paysa, san'atkorga, madaniyat sohasi vakiliga xalqimizni hurmati yo'q. Shuncha ham hurmati yo'q. Yo, mana o'zim guvohman, mana boryapman to'yga. Xizmatga bordik endi. Aytmaysanmi, bir debalolar deb. Mana shunaqa har xil muammolar bo'lyapti. Nimaga? Chunki uje menga o'zimga ham aytishadi, "Oka" deydi, "Mana shu san'at bekor tanlabsiz-da. O'z yaxshi insonsiz, san'at bekor tanlabsiz-da. Boshqa ishga qila olmang. Mana misol uchun magazin bor, boshqa bor. Biznes qiling undan ko'ra, men sizga yordam beraman" deydigan insonlar ko'p menga. Nima deganda? Qiyin deyishmoqchi, to'g'rimi? Yo'q, qiyinligidan emas. Bu farosatsizlikka ham kirib qolyapti-da. Bir xil san'atkorlarni qilayotgan ayrimlar kasriga, ayrimlarni kasriga kimdir shunga gap eshitibdi, kimdir noto'g'ri yo'lga san'atkorimda qarayapti-da, odamlar o'zi yosh bola ko'rsa, "Emami yo" deyapti-da. Emamnaqa yo. Hurmat bilan qaramaydi-da. Degan narsa bo'lmaydi. Yaxshi bo'lib ketar. Hammasi sizga tushib ketadi. Bir haligi tuvan bir loyqalanadi-yu, tinadi. Tindirishadi. Do'stim, qabilla, ma'lumotlarga qaraganda mana shu endi yaxshi ko'rardim deb qaytaylik. Yonlariga o'tirib ola qoling. Yo'q, qo'shiqqa qaytaylik demoqchiman. Albatta, albatta. Bu qo'shiqni birinchi bo'lib do'stingiz Yoqinxo'ja Umarov kuylagan ekanlar. Nima bo'lganki, keyin sizga bir insonni eshitdim, yo, menga tushmadi bu qo'shiq deganini o'zi ham tan olganini, shunaqa fikrlar bo'lganini ham aytishdi-da. Nima bo'ldi bu qo'shiq? Bu qo'shiq 2 yil oldin yozilgan, ya'ni Shohjahon Ergashev tomonidan yozilgan. Men bu qo'shiqni 2 yil oldin ham eshitganman. E buni Yorqinxo'ja Umarovga u yozgan. U uchun yozilgan. Aytib ko'rganlar. Keyin bu qo'shiq endi o'tdini qanaqa gap bo'lgan men bilmayman. Aytib ko'rilgan, studiyada yozilgan. Keyin oradan 1 yil o'tdi, Nodir Tashqajayev ustozimiz o'shalar aytib qoldilar, "Shu qo'shiqni bitta aytib ko'r. Balki senga tushsan yetarsan." Yorqin bilan gaplashib ko'ramiz dedi. Xo'p, dedim, aytdik, tushdi shakli, bordik, Yorqin akamdan so'radik. Yorqin akam tuhfa qildilar shu qo'shiq bilan. Yaxshi bo'lsin inshaalloh deb. Yaxshi bo'ldi. Yaxshi niyat bilan berdilar. Xudoga shukr mana. Yaxshi. Rahmat aytaman akamga. Siz bilan to'g'risi bugun suhbat qilib maza qildim o'zimdan. Endi boshqa ko'cha kuyda ko'ramiz. Shunchaki salom alik bo'ladi. Ko'rishamiz, bunday dildan gaplashib o'tirmaganmiz. Ijodingizga omad. Rahmat. Men fikrimcha sizning ijodingiz endi boshlandi. Endi inshaalloh. Endi boshlandi va yorug' kunlar, o'sha siz o'zingiz ko'zlagan istiqboldingizmi? Baxt manzillari, sohadan saodat ko'rish hammasi oldinda do'stim. Inshaalloh. Avvalo ustozlarning yo'lini bersin. Xalqimizni bir e'tiborida, e'tirofida bo'la oladigan butun san'atkor bo'lish nasib qilsin. Inshaalloh. Katta sahnalarda, dunyo sahnalarida qo'shiq kuylash sizga nasib etsin deymiz. Sizdan dilga yetib boradigan ma'noli, mazmunli qo'shiqlarni kutib qolamiz. Inshaalloh. Yashang. Omon bo'ling. Rahmat. Sizga ham tilaklarim uchun rahmat hammaga.
yaxshi kayfiyatli man ertalabdan. Kuningiz hammalaringizga yaxshi o'tsin, barakotli o'tsin. Ishingizga Alloh rivoj bersin. Rahmat kattakon barchaga. Sog' bo'ling, g'aybullar. Rahmat. Endi shuncha qo'yib yubormaymiz. Siz u biz kutgan lahzalar yetib keldi. San'atxon, qo'shiqni so'zlari yodingizdami? Yodimda. Kirish qilamizda qo'shiqqa. Ayting, ayting qani. Yaxshi ko'rardim, jonim berardim, jondan kechardim sizni deb do'stlarim. Haligi dard bo'lmayapti-da. Sizni deb do'stlarim. Erkak kishining ijrosiga baribir hali boshqacha yondoshlatdi ularda. Uni buni qo'ying, keling sahnamizga iste'dodli xonandamiz G'aybulla Tursunovni taklif qilsak, ulardan esa yaxshi ko'rardim, sizlarni do'stlarim deb nomlangan taronani tinglasak. Birgalashib kuylaymiz. Marhamat.